Muxtor raisga talab, Navbahor guzaridan, qo'shiq yangragay do'stlar, Samarqand safxozidan, yangi qishloq deyishar Samarqand safxozini, xalqi suvdek pokiza Navbahor guzarini. Sizga qoyil tasanno, yangi qishloq guzari, Samarqand safqochasiga qo'shig'imning so'zlari. Ular har ishga qodir, biri dehqon bobodir, yangi qishloq odamlari ko'proq chorva boqodir. Yangi qishloq deyishar Samarqand safxozini, odamlari asalqand Navbahor guzarini. Erta pishar bodomlari, safar chiqar odamlari, sadoqatli ayollari, yangi qishloq odamlari. Erkagi er erkakdir, oilasiga tirgakdir, o'z postida ziyrakdir yangi qishloq odamlari. Yangi qishloq deyishar Samarqand safxozini, hurmatiga lol tilim Navbahor guzarini. 60-maktab qad ko'tarib turadi, unda ta'lim olganlar yurti jahon kezadi. Kottejlar xuddi yangidek ko'rkam, Samarqand safxoziga bir mehmonga kel ukam. Yangi qishloq deyishar Samarqand safxozini, shinamligiga qoyil Navbahor guzarini. Navbahor guzarini, Samarqand safxozini. Samarqand safxozini.